Assalomu alaykum akalar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlar, jonlar sog'mi, tinchmisizlar? Akalar, terma arzon tushyaptilarga заказ olamiz qiziquvchilarga. Оптом iga kamida 10 tadan sotiladi akalar. Qiziquvchilarga yig'ib beriladi, narxi 30 ming so'mdan bo'ladi. Оптом ga 10 ta 10 ta sotiladi kamida. Taklarga qiziquvchilar bo'lsa ham, mana oltita taklamiz bor. Bir xilda oq takla deb beradi. Sotiladi ular ham akalar. Ko'rib turganlardek yig'ma ushalgan kaptarlar hammasi. Bunisi to'rtta beshta o'zimiznikilardan boru. Asosiy hammasi yig'ma ushalgan kaptarlar. Kimga yangi bahakarlar bo'lsa, arzonchi istayotgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Buni ichida xil kaptarlar bor. Qora hakka, naymana, qo'shiq, oq to'liq, go'ra, siza hakka ham aralash. Qoponga o'tirganki, ushalganki bor kaptar. Sotuvga yig'ib beriladi akalar. Qiziquvchilar bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Yig'ib beriladi akalar. Manzilimiz Andijon shahar, eski moshina bozori yo'li, televizion uyda. Liboy joyga pochta xizmatimiz bor akalar. Pochta qilib berilaveradi. Pul отдельный bo'ladi-yu endi. Nima deydi? Kerak bo'lsa uyingizga yetkazib beramiz. Pochta qilib. Chotki qilib yetkazib beradigan pullar bor. Hozir sezon akalar, yotlar ko'payib qolgan. O'zimizga ham bitta ikkita bo'lib yig'ilib qolyapti. Bir hafta 10 kunga borib bo'lmasdan 10 ta 15 ta. Keyin Telegramda Mini Ferma 6230 nomli kanal ochganmiz. Kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Qiziquvchilar oldi sotdi ishlar rashetda olib boriladi. Asosiy shu sotiladigan kaptarlarni qo'yib boramiz. YouTube kanalim, Telegram kanalimizga. Endi bu yerda bari hali nima deydi, garantiyasi borlar, keyin ko'proq ushalgan kaptarlar ham qo'yiladi. Ona olib qo'yishsa ham akalar sotiladi ushalgan. Tiniq ekan omma. Nar. Xo'p, mana aytgan oq taklalarimiz akalar qiziquvchilarga sotiladi. 50 mingdan berib olamiz. 6 ta bor, hammasini bitta olgan odamga. Bu endi sotilgan kaptar. Bitta akamizga berib yuborishimiz kerak. Loyda yurganni hisobiga payparlardan kirib ketibdi. Sinib, mana zaxti. Shuni hisobiga juda sifati yo'qolib qolgan. Taklalar. Ata sifati zo'r narsalar. Telegram kanalimizga o'tib, bemalol obuna bo'lib qo'ysanglar bo'laveradi akalar. Telegram kanalimizda hozir 170 tadan o'tdi-yu, Xudo nasib qilsa 500 taga chiqish niyatimiz bor. 500 taga chiqqandan keyin Xudo xohlasa 10 ta kaptar va'da qilganmiz. Prosta tak bekarga padarga berib yuboriladi. Obunachilar orasida Xudo xohlasa tanlab olinadi, bitta odamga bekarga berib yuboriladi. Qiziquvchilar bo'lsa o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar bo'laveradi. Kanalimizni silkasini mana YouTube kanalida kommentariyasida qoldiramiz. Kommentariyaga kirsanglar o'zi Telegramda silkasi turadi. Shunday bosib kirib Bemalol obuna bo'lib qo'ysanglar bo'laveradi. Kuzatib borsanglar ham bo'laveradi. Yengilroq, arzonchi va sifatli kaptarlar qo'yib boriladi Telegramimizga. Hop. Shu bilan videorolikimiz tugadi, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmanglar. Sog' olasizlar.